Nişanlı Bilyar Timirviç, yukarı vadeli imin hududdaki Alpomuş Kaset Konfirme Kucaligi rahbarı bulaman. Bizi firme kucaligimiz Köptar Mağli firme kucaliler tarasından kuşulup, bana kaldırda asalar içiliği, malina içiliği, ipay kurtu, pilla içiliği işleri bulan boru yapız. Hazırda su Tecavüç texnologiyalarini joriy qilgan holda malinamizni mana tomchilab sug'orishlarini qildik. Tomchilab sug'orishlaridan yaxshi samara olganimiz sababli endi bitta hozir mana yangi liniyalar totyapmiz. Yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini qilyapmiz. Milliy sut yerdi eksperiment sifatida. Xudo xolasa 2024 yilga meni xo'jayimizda hisobida bo'lgan 10 gektar malina zorimizni hammasini shu usulda sug'orishda o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Hozirda suvimiz 7 metr chuqurlikdan qazib olinib sug'orilyapti. Nimaga aynan tomchilatib sug'orish? Tomchilatib sug'orishda afzalliklari shundanki, bir tomon birinchi ochirda suv ekonomchiligi, suv tanqisligini oldini olish maqsadida suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilib shu sol uchun mana 50 sotik yerimizga 4 kuba suv kerak bo'ladigan bo'lsa, misol tariqasida biz shuni shundan 1 tonnasini ishlatyapmiz, 1 kubasini ishlatyapmiz. 1 kubasi bilan sug'orib, hamma yoqni yetkazyapmiz. O'g'itlash, shu tomchilab sug'orish orqali, yomg'irlab sug'orish orqali bo'lyapti. Malinachilik rivojlantirish bo'yicha hozirda shu texnologiyalar qilyapmiz. Xudo xolasa keyingi yillarga 100% shu usulga o'tamiz.